Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi masalamiz to sum. Juda ham mashhur bo'lgan masala. Chunki bu adashmasam Lidcode birinchi masalasida turadi. Xo'p, bo'lmasam boshladik. O'zi bu masalani qanaqa yechamiz? O'zi bir masalaning shartini yaxshi tushunib olaylik. Xo'p, bizda array berilgan ekan, butun sonlarni o'z ichiga olar ekan, to'g'rimi? Va qanaqadir target degan o'zgaruvchi bor ekan va bu target mana shu arrayni ichidagi elementlarni yig'indisi ekan target. Ikkitasini yig'indisi ekanda. Xo'p. Va agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bitta bir xil elementni ikki marta takrorlamasligi kerak ekan va javobni qaytarishimiz kerak ekan. Ya'ni mana bunaqa. O'zi mana bitta example-ni yaxshiroq tushuntirgan. O'sha indekslarni qaytarishimiz kerak. Misol uchun e'tibor bergan bo'lsangiz 2, 7, 11, 15 shulardan 9 yig'indi bo'ladigan qiymat chiqarishimiz kerak. Misol uchun aytishingiz mumkin. Davayda xayolingizga kelganda endi misol uchun bittasini ushlab olamizda, qolgani bilan qo'shib chiqib, agar 9 bo'lsa bo'ldi, o'shani indeksini qaytaramiz deyishingiz mumkin. U ham yaxshi usul, lekin u brute force yechimda, unga ozgincha vaqt ketib qoladi. Ya'ni vaqt ketdi deganda nimadan time complexity, space complexity yutqizib qo'yasiz. Ishlab ko'rsangiz bo'ladi uni ham. Lekin optimalroq yechimni ko'ramiz. Xo'p, u qanaqa yechim desak, mana misol uchun 2 bilan 7 ni qo'shsak 9. 2 ning indeksi 0, 7 ning indeksi 1, to'g'rimi? Boshqa yo'q. Misol uchun 2 ga 11 ni qo'shsa bo'lmaydi, 2 ga 15 ni qo'shsa bo'lmaydi va hokazo. Demak, buni solishtirishda o'zini yo'li bor-da. O'sha birinchi biz aytgan brute force orqali yechsak ham bo'ladi, lekin unda juda ham vaqt ko'p ketib qoladi. O'sha uchun boshqacha usulni qo'llaymiz. Xuddi shunaqa boyagi qolganlari ham mana shunaqa example. Mana bitta constraintlar bor, constraintlarni ham bir ko'rib olishingiz mumkin. Only one valid answer exists deyapti. Can come up with an algorithm that slants o'yin kvadrat deyapti, qarang. Ya'ni boya brute force yechimda o'yin kvadrat bo'lardi-da, o'shandan sal kamroq yechim topa olasan deyapti. Ovozim, video yozilyapti. Ishonch komil qilib qo'ying. Bo'ldi, bo'lmasam boshladik. Buni hashmap orqali ishlaymiz. O'zi hashmapda o'tgan masalalar ichish davomida ham tushuntirgandim, to'g'rimi? Xo'p, davayda JavaScriptda biz hashmap yarata olamiz. Ya'ni hashmap bilan map bilan ya'ni dictionary, ya'ni nima desa bo'ladi, obyekt farqi bor-da JavaScriptda ham. Misol uchun demak ketdik. Map deymanda new map. Mana. Ya'ni buni obyekt sifatida ishlasangiz ham bo'ladi. Hashmapda boshqa imkoniyatlari ham bor-da. Ya'ni bu mana bunaqa saqlanadi. Ma'lumot uchun aytib ketaman. Mana bunaqa saqlanadi. Ya'ni number, index degan ma'noda shu maqsadda biz saqlayapmiz. Tushundik-a? Ya'ni hashmapga saqlab olamiz har bittasini va o'shanda biz mana bu number bo'yicha qidiramiz. Agarda o'sha hashmapni property'si ikkitasini yig'indisi 9 bo'lsa, bo'ldi, o'shani indekslarini qaytar deymiz. Tushundik-a? Oldingi safar misol uchun bir indeks berganlikda uni qo'shib borganlikda xuddi shunaqada. Davayda bitta for loopni aylantiramiz. Demak 0 dan uzunligigacha va i++ klaviaturaga sal yaxshi o'rganmadim, shunga sal mos ishonmayman. Xo'p, endi qarang. Bu qanaqa bo'ladi? Birinchi o'rinda biz misol uchun komplement deydi odatda. Ya'ni birinchi sonni topib olsak bo'ladi-da. Misol uchun biz mavjud elementlardan 9 ni ayramizda va qolganlar bilan solishtirib chiqamiz. Tushundingmi? Misol uchun 2 ni olamizda 9 dan 2 ni ayiramiz 7, to'g'rimi? Shunda misol 7 ni topgan bo'lamiz-da. Yoki 9 dan 7 ni ayiramiz 2 ni topgan bo'lamiz misol uchun. 9 dan 11 ni ayirsak -2 yo'q arrayda. O'sha uchun demak mana shunaqa qilib solishtiramiz. Agarda bo'lsa, demak o'sha mapga qo'shib qo'yamiz, agar bo'lmasa uni olib tashlaymiz. Mana shu tartibda ketadi. Davayda biz complement deymiz. Xo'p, complement target. Xo'p, nums I. Ya'ni bu nima edi? Mana bitta commentga ham yozib keta qolay, tushunarli bo'ladi. What we need to find yozib qo'y. Xo'p, ya'ni biz topishimiz kerak bo'lgan narsa. Va if and map has deyman. Agar o'sha mapda complement bo'lsa, complement qayerda kelyapti? Mana property sifatida kelyapti-da. Tushundingmi? Has, ya'ni bo'lsa degan ma'noda. Ya'ni mana bu complementni bo'lsa degan ma'noda kelyapti. Va agarda bo'lsa shu, davayda o'shani qaytar.
indekslarni qaytarishimiz kerak-da. O'sha uchun men array yozaman. Chunki menda mana bunaqa array sifatida yozishimiz kerak. Qaytarishim kerak. Shuning uchun complement. Hop. Complementni o'zini qaytaradi va ayni qaytaradi. Ya'ni o'shanda turgan indeksni qaytaradi. Shundaga, misol uchun men yozib ketaman. Voy, uzr. Return in this size. Mana in size. Mana shunaqa deb yozib qo'yaman. Shundaga aks holda nima qiladi? Set qiladi, qo'shadi. Nums ayni index sifatida, property value sifatida xuddi mana bunaqa number index sifatida qo'shib qo'yadi. Ya'ni mana bu nima qilar ekan? Stores the current number desam with its index deyman. Tushundingmi? Menimcha tushunarli bo'ldi. Xo'p, endi bittasi to'g'rilaman. Bo'ldi. Xo'p, ana endi biz aks holda nima qaytarishimiz kerak? Bo'sh array qaytarishimiz kerak. Agarda ikkita sonni yig'indisi o'sha targetga teng bo'lmasa, o'sha bo'sh array qaytarishimiz kerak. Bo'ldi. Ana endi ishlatib ko'ramiz. Mana ishladi. Bitta submit ham qo'yamiz. Xo'p. Ana submit ham qildik va biz muvaffaqiyatli ishladik masalan. Endi buni yaxshilab tushuna olish uchun nima qilish kerak? Albatta debug qilish kerak. Har doim kerak. Misol uchun nima qilamiz? JavaScript kompilerga murojaat qilinadi sirazu. O'sha JavaScript compilerda yaxshiroq tushuna olsa bo'ladi. Misol uchun qarang. O'zi mapni yaratganda nima qaytyapti? Polностью bittalab ko'rish kerak. O'shanda data strukturani ham yaxshilab tushuna olasizda. Misol uchun bu yerda endi console.log map deymanda run qilib ko'raman. Mana qarang. Ko'ryapsiz qanaqa qaytyapti? 0 uzunligi bo'ladi mapni, lekin bo'sh qaytyapti. Misol uchun endi buni qanday to'ldiraman desangiz, buni odatda mana bunaqa to'ldiriladi. Misol uchun A1 desam, uni bossam, yo'q, men adashmasgina. Uzr. Tak. Mana shunaqa qilardimmi? Mana. Yo'q. Iterate value is not entry an object deyapti. Entry an object deyapti-ku. Hozir. Misol uchun mana map in.js desak, va mana shu yerda mana bir qancha masalalar aniq qilishimiz mumkin. Mana qarang. A1 va hokazo qaytadi. Misol uchun mana shu run qilib ko'rsak, tayyor bor ekan-ku. Endi buni to'ldirishni boshqa yo'li ham bor-da. Misol array sifat qilib to'ldirsa ham bo'ladi. Adashmasam, mana bunaqa edimi? Misol uchun A1 keyin yana bitta virgulda, keyin B1 ikkida 2 adashmasam, yana bilmadim. Mana to'g'ri ekan. Array sifat qilib to'ldirmoqchi edim bittada. Endi yodimga keldi. Demak, mana qarang qanaqa ishlaydi bu. Xuddi obyektga o'xshaydi, lekin obyektdan farq qiladi. Xuddiki bu linked listga o'xshab ketadi. Mana misol uchun buni get qilib olish metodi, to'g'rimi? Mapda double bo'la oladi. Misol uchun aytishingiz mumkin. Mapga yana b kirsam-chi indeksda. To'g'rimi? Misol uchun mayli 1 deb kiritaylik. B kirsam nima bo'ladi? Is not enter an object. Men yana xato qilib ketdim hozir. O'zi ham array ko'payib ketdi-da. Yana bitta qo'yishim kerak ekan. Mana. Bitta run qilaman. Mana qarang. B1 da oldi. B ya'ni oxirgi indekslikni olyapti-da. Tushunyapsiz? Misol uchun 2 desam, bu yerda 2 ni oladi. Ya'ni indeksga e'tibor beryapsa, oxirgisini oladi. Misol uchun bu 3 bo'lsa, 3 ta oladi. Ya'ni property'si bir xil bo'lmasligi kerak-da. Shunisi bor. Property bir xil bo'lmasligi kerak, misol uchun. Bo'ldi. Biz masalada qanaqa yordam tegan desangiz, mana bu ham xuddi shunaqa-da. Misol uchun komplementni topa oldik. Komplement bormi emas topish, to'g'rimi? Chunki 9 ni 2 ni ayiramiz, 7 bo'ladi. 9 ni 7 ni ayirsa 2, misol uchun. Har bitta nima uchun. Va shuni tekshiramiz. Misol uchun hozir birinchi holatda baribir bu if ishlamaydi. Chunki yo'qda. Chunki mana misol uchun 2 chiqdi deylik. Mana shunaqa debug qilib ishlashni o'rgansangiz, ancha-muncha tushunasiz. Misol uchun komplement 2 chiqdi-da, mana bu yerga 2 keldi, misolda endi. Shu yerda 2 keldi-da, bu yoq kelmaydi. Chunki map 2 da yo'q. Bu qarang nima bo'lib kelyapti. E'tibor beryapsiz, mana bunaqa property bo'lib kelyapti. Mana bunaqa property bo'lib kelyapti-da. Tushundingiz? Buni son qilib olsangiz ham bo'ladi-da. Misol uchun hozir men uni C emasda, misol uchun bir necha desam, 4 desam, bitta run qilsam, qarang. Misol uchun,
Hop, ana get qilib olmoqchi edimda. Hozir mana shu yerda o'zida get qilib olay. Emas, endi shu yerda sразу 4 deb ketaman. Qani 4 deb ketsam, mana 3 ta oldi. Ko'rdingmi? Ya'ni property ni farqi yo'q. Men bitta aytgan value keep remains original expression. Endi o'qib, o'rganish kerak-da buni. Men bitta aytayapti-yu mana. Primitive value'lar, mana qarang, ham obyektlar ham primitive value'lar ketaveradi deyapti. Key value pairga deyapti. Tushundingmi? Primitive value yoki obyektlar hammasi ketaverar ekan. Istalgan data type. Demak, misol uchun 2 keldida bu ishlamaydi, to'g'rimi? Уже bunga o'tadi. 2 deydida va 2 nimaga to'g'ri keladi? Indeksi 0 ga to'g'ri keladi. O'sha indeksni oladi. 2 0 va hokazo bo'lib ketadi. Misol uchun endi buni nahotki biz nima qilmasligimiz mumkin. Nima desa bo'ladi? Print qilib ishlatib ko'rmasligimiz mumkin. Yaxshilab tushunish uchun, to'g'rimi? Bo'ladi albatta. Misol uchun men bitta run qilib ko'raman. Hozir ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana. Yo, bu yo'lga chiqish kerak, nimaga chiqmadi? Ha, tepadagi if shart bajarilib ketdi-da. Shuni hisobga bo'lyapti shekilida. Mayli. Misol uchun mayli, muammo emas, boshqa kompaylerga olib ham ko'raveramiz buni, to'g'rimi? Misol uchun mana va ana endi to'samni bir misol sifatida mana buni olamiz. Target endi bu bo'lmasin, mana shu sal qulayroq ekan bizga. Misol uchun buni olayman-da va konsolga chiqaraman sразу nimani? Albatta to'samni. Xo'p, voy zo'r. Nimani chaqiraman? Birinchi o'rinda nams keladi, ikkinchi o'rinda target keladi, argument. Bo'ldi, tran qilaman. Mana qarang 0 1 qaytdi. Ko'rdingmi? Misol uchun mana bitta printdim men uzr. console.log da mapni o'zini chaqirsak nima bo'ladi qarang. Uzr, bu shart ishlamaydi. Mana bu hozir tak. Mana bu yerda chaqiraylik, shunda yaxshiroq ko'rinadi. Mana. Mapni qarang, dastlab 0 bo'lib kelayotdi. Keyin qo'shiladi-da bu. Misol qo'shildida men shu yerdan chaqiraman ichidan. Mana qo'shilgandan keyingi holatini qarang. 2 0 ga teng bo'ldi misol uchun. Bu bitta elementi bor bo'ldi-da. Yana 2 0 ga teng bo'ldi. Mana shunaqa bo'lib ketaveradi. Endi bu bitta iteratsiyasini ko'rsatdi. Hammasini ko'rsatmadi menimcha. Xo'p, mana shunaqa holatda ishlaydi. Menimcha tushunarli bo'ldi. Demak, bo'lmadimi? Bo'ldi. Uje get qaytaradi mana bunaqa. Get degan metodi bor. Has bu shunchaki tekshiradi, bormi yo'qmi. Agar bo'lsa, davayt shuni oldi qaytar. Tushundingmi? Bu yig'ilib boradi-da 2 0 7 misol uchun va hokazo bo'lib ketaveradi. Menimcha tushunarli bo'ldi, to'g'rimi? Davayt shuni endi Pythonda ham bitta yozib qo'yaylik. Pythonda endi buni nimasi boshqacharoq bo'ladi. Ya'ni dictionary bo'ladi-da. Misol uchun Pythonda ko'radigan bo'lsak, xo'p. Pythonda num map deb yozib qo'yaman. Ya'ni bu xuddi numerik indeks sifatida aniqladi. Misol uchun bu yerda endi deymanda num enumerate ishlataman. Enumerate to'g'rimi? Nums keladi va mana bu yerdan complementni olaman. Target sifatida o'sha namda ayiraman. Menimcha buni tushundinglar, to'g'rimi? Complementni olishimni tushundingiz. Endi bu juda ham oson, qarang. Complement deyman, agarda complement num mapda bor bo'lsa, shu ichida bo'lsa, davayt o'shani indeksini qaytar, ya'ni o'zini qaytar deymiz. Bu qanaqa bo'ladi? Num map mana bunaqa bo'ladi. Complement to'g'ri yozdim shekilli. Indeks bo'ladi. Bo'l. Aks holda nima qiladi? Shunchaki qo'shib qo'yadi. Qo'shganda ham bu ana dictionary kabi ishlaveradi. Num ga teng. Bo'ldi. Voy for loop ichidan chiqib ketdimi? Chiqib ketdimmi? Bu yoqqa, bu yoqqa. JavaScript deb o'ylab nima qilaman. Bo'ldi. Endi tashqarida endi bo'sh yerga qaytaraman-da. Endi bitta bir chiroyliroq holat keltiraman. Mana keldi. Endi run qilaman. Xo'p, qani, ana run bo'ldi. Endi bitta submit qilamiz. Shu bilan tayyor yechimimiz. Mana wow, 100% bo'ldi. Qarang. Ancha yechim zo'r. Demak, voy, ana time complexity bilan space complexity ni aytmaman-ku bilan. Shu oddiy, demak, o'zi bu holatda nima bo'ladi? In time complexity chunki bitta for loop aylandi.
oin space bor, chunki biza bunda dictionary ishlatdik-da. Bunda joy bo'ladi o'sha uchun. Lekin mana bu fast loop bitta shunchaki ko'ryapsiz-ku, bu obr. Ko'rdinglarmi? Lookup obr ishlaydi. Arrayda ham access, ya'ni lookup obr ishlaydi. O'sha uchun oin plus 1 farqi yo'q, baribir oin bo'ladi. O'sha uchun nimasi bir xil. Tepada ham shu JavaScriptda ham bir xil kod hisoblanadi. Demak, menimcha tushunarli bo'ldi, to'g'rimi? Xo'p, endi bu optimal emas, to'g'rimi? Nimaga desanglar, qarang. Mana bu yerda tekshiryapti-ku. Tekshiryapti-da, o'sha indekslarni qaytaryapti, to'g'rimi? Misol uchun, o'sha aytaylikki, target 9 gacha bo'ldi-da. Target 9 ayirib tashladi-yu, misol uchun topdi, o'sha 2 ga keldi, topdi. Qolganiga o'tish shart emas-da. Shuni aytmoqchi edim. Buni qanaqa qilamiz? Buni misol uchun hozir for loopda complement topdik. Agar complementda bo'lsa, o'sha sразу return qilib yuborish kerak, to'g'rimi? Ayyo, bo'ldi. Menimcha shuni o'zi yetarli. Aks holda complement implement qiladi. Bitta break qo'ysam ekan. Yo'q, bunda break qo'yishyapti o'zi. Returnni o'zi nima-yu? Shunga anaqa qilib turibman. To'g'ri. Returnni o'zi sразу qaytarib yubordi. Menimcha bu ham tushunarli bo'ldi. Misol endi yana buni optimal yechimni ko'rishni xohlasangiz, yana GPT ga yokida mana shunaqa bir o'rgatadigan qanaqadir resurs bo'lsa, o'rganib ko'rsangiz bo'ladi-da. Misol uchun optimal solution yokida and explain by steps deb anaqa qilsangiz bo'ladi. Misol uchun provide optimal solution explain by steps. Qadam-qadam tushuntir. Mana qarang, optimize code bunda o'sha listdan foydalangan ekan. Listdan nima, uzr. Bu Python 3 ku, shunga o'qiyapti. Tak, find the required peer the topdi-da. O'sha indexlarni qaytardi, stores a number. Mana explain qilyapti, misol uchun bittalab tushuntiryapti. Mana qanaqa qilib tushuntirganlari, nimaga optimalligi, efficient compared brute force da misol uchun mana bunaqa bo'ladi deb bittalab aytayapti-da. Ancha zo'r, mana shu ChatGPTdan ham boshqa AI resurslardan ham o'rgansa bo'ladi mana shu algoritmlarni yaxshi. Chunki buni lekin hamma faqat ana bu qolish xatoda, nima deydi, adapt bo'lib. O'rganib qolsa ham bo'lmaydi. Anonga, sun'iy intellektga. Shu misol uchun bitta ikkita yaxshi data strukturalarni o'rganib, bulardan yaxshi ideyalar olsa ham bo'ladi, lekin to'liq yechimni berish talab qilinmaydi. Agar talab qilsangiz, u o'rgatib qo'yadi-da, keyin logika yo'qoladi odamda. Mana shunaqa gaplar. Xo'p, mana bu nimada buni chekitib qo'yaman, lekin hali nima yuklamadim. Yo'q, maqolasi yo'q hali. Yuklab qo'yaman uni bir vaqt topib, hamma easylarni yuklab, keyin sразу easylarni birdaniga ichib tashlashimiz kerak, yo ertaga, yo indinga, xudo xohlasa. Keyin shu bilan easylar tugaydi, bu mavzu yopiladi. Keyin two pointer, bu ham array bilan array, string, mana shu mavzularning davomida asosiy nimalari. Keyin bu ham sliding window ham, bu ham algoritm turi hisoblanadi. Two pointers, bu ham algoritm. Stack bu yog'i. Bu endi yangi data struktura, misol binary search, bu o'sha hammasiga tushadigan algoritm turi va hokazo bo'lib ketaveradi endi. Shunaqa qilib o'rganib boraveramiz. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.